بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. Bizlarga Ramazon oyi ro'zasini tutmoqni farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Bizlarga Ramazon kechalarini bedor o'tkazmoqni sunnat qilgan Rasuli akram Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, asosiy mavzuga o'tishdan oldin sizlarni iymon to'la nur bilan porlab turgan ko'zlaringiz, iymon nuri yog'ilib turgan yuzlaringizni ko'rib, bu ulug' maqomda ikki og'iz bashorat so'zlarini aytgim keldi. U bashoratning birinchisi Rasul akram alayhissalotu vassalomning quyidagi hadisi shariflari: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. كم رمضان روزسنا إيمان بلن سواب أمددة تسا أنا أول قوت كان برش قناه لر مغفرة قلنا ده. بو مومن وچن جدكتة وقتر banda ojiz, bilib bilmay gunohlarini qiladi. Lekin o'sha gunohi qachon qabul bo'ladi, qanday bo'ladi bilmaydi. Bu hadisda anig'ini aytyapti. Aytilyapti. Kim Ramazon ro'zasini iymon bilan, e'tiqod bilan, savob umidida tutsa, shu ro'zagacha bo'lgan hamma gunohlari kechiriladi. Ana o'shalar sizlarsizlar. Yozni chillasida chanqab issiqda umid nima? Umid gunohim kechirilsin, ibodatim yuzaga chiqsin. Ikkinchi bashorat ham xuddi shunga o'xshash bir hadis. So'zlari ham bir xil, faqat bittasida o'zgarish bor. U yerda man soma emas, man qoma. Man qoma ramazona g'ufira lahu ma taqadda imanan va ihtisoban غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ. Kim Ramazon kechasini iymon bilan savob umidida bedor o'tkazsa, uning avvalgi qilgan gunohlarining barchasi mag'firat qilinadi. Ular sizlar hozir kechada bedor bo'lib, bedor bo'lganda ham xatmi Qur'on qilib bedor bo'lyapsizlar. Ana bir vaqtni, bir oyni o'zida har kuni ikkita bashoratga ega bo'lyapsizlar. Sizlarga hammamizga muborak bo'lsin. Mana shu baxtimiz bardavom bo'lsin. Boshqa ibodatlarimizni ham xuddi shunga o'xshab ado etib, Allohning roziligini topishga muyassar bo'laylik. Endi oyimizni mavzusi Allohning zikri ila qalblar orom olur degan mavzu to'g'risidagi suhbatlarimizga keladigan bo'lsak, o'tgan suhbatda demak, mana shu nafl ibodat bilan Allohga qurbat hosil qilishni niyat qilgan insonlarni istig'for aytishi, shu istig'for aytish bilan qalbdagi dog'lar ketishi, kirlar yuvilishi, qalb poklanishi va doim tahoratli yurish zarurati borligi to'g'risida gaplashgan edik. Ana doim tahorat bilan yurib, istig'forni yetarlicha aytib, qalbi poklandi, kiri yuvildi, qalbda kir qolmadi, endi zikrlarni qilishga tayyor bo'ldi. Ana o'shanda endi demak, Naqshbandiya tariqatining mashoyixlari aytadiki, bu holda endi murid zikrni bardavom qilish kerak. Zikrni bardavom, ya'ni doimiy ravishda Allohni zikri bilan yurish kerak. Bunda bizning mashoyixlarimiz ana shu tahoratli bo'lgan holda Alloh
Alloh deb qalbi bilan Allohni zikr qilib yurishni tavsiya qiladi. Bu zikrni tasavvuf lahjasida, lug'atida zikruzzat, ya'ni Allohning zotini zikr qilish yoki zikri jalala, Alloh so'zi lafzi jalala deyiladi. Ana doimiy ravishda Alloh, Alloh deb qalb Allohni yodlab tursin. Yursa, yotursa, o'tursa doimiy ravishda. Uni bir bayoriga yetganda keyin la ilaha illallohga o'tiladi. Buni nafi va isbot deyiladi. La ilaha degani hech qanday iloh yo'q, nafi qildik. Illalloh bitta isbotdagi Alloh bor xolos degani. Ana shuni ham inson doimiy ravishda har zamonda Alloh Allohni, yana bir zamonda la ilaha illallohni qalbi bilan maxfiy zikr qilib yurishni odatga aylantirish kerak. Doimiy ravishda. Ilojini boricha shuni qilsa, bir oz avvalda g'alatiroq bo'lsa ham keyin o'rganib qolib o'zi aytmasa turolmaydigan bo'lib qoladi. Ikkinchi, bu ishni qilgandan keyin ana shu banda o'ziga muroqabani lozim tutmog'i kerak. Muroqaba degani o'ta hushyorlik bilan bir lahza ham xayolni boshqa yoqqa burmasdan bir narsani kuzatib turishga aytiladi. Hech qayoqqa xayoli bir zum ham ketmaydi. Doim o'ta hushyorlik bilan kuzatib turiladi. Ana banda mana shu holatda bo'lish kerak. Nimani kuzatib? Allohni. Ya'ni Alloh meni ko'rib turibdi. Bilib turibdi. Hisob kitobimni qilib turibdi degan his nima bo'lish kerak? Bandada bo'lish kerak. Alloh taolo Qur'onda o'zi bandalarni shunda kuzatib turishini bayonini qilgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Va kana Allohu alaykum raqiba. Raqib degani muroqaba qiluvchi. Yaxshi ko'radigan joydan turib o'ta zukkolik bilan, o'ta diqqat bilan biror lahza, biror narsani chetda qo'ymay kuzatib turish. Demak, Alloh kuzatib turibdi. Mana shu haqiqatni inson o'ziga singdirishi kerak. Qayerda bo'lsa ham Alloh meni ko'rib turibdi, bilib turibdi, dilimga nima kelayotganini ham bilib turibdi degan his bilan, tuyg'u bilan mu'min musulmon odam yashashi kerak. Ana o'shanda muroqabaga amal qilgan bo'ladi. Mashoyixlarimiz shu shogirdlarni tarbiyalab, doim Allohning eng yaqin bandalari bo'lish uchun harakatlarida yordam berish maqsadida mana bizi tariqatimizda Naqshbandi 11 banddan iborat qoidalar ishlab chiqarilgan. Shu qoidalarni 8-tasini Abduxoliq G'ijduvoniy rahmatullohi alayh, 3-tasini Bahovuddin Naqshband rahmatullohi alayh taqdim qilganlar. Abduxoliq G'ijduvoniy rahmatullohi alayh birinchi taqdim qilgan qoidalari hush har dam. Ya'ni har damda hushyor bo'lish. Hush hushyorlik. Har dam degani nafas olish degani. Dam degani porchada nafas. Nafasni olishda ham hushyor bo'lsin, chiqarishda ham hushyor bo'lsin. Nafasni oldim, ishim bitti demasin. Chiqarishi ham bor hali. Ana mana shunday hushyor yashasin mu'min odam. Hushyor bo'lmasa nima bo'ladi? G'ofil bo'ladi. G'ofil bo'lsa nima bo'ladi? Bilmasdan gunohga kirib ketaveradi. G'ofilda. Hushyorligini yo'qotdi u. Hushyorligini yo'qotganki odam xatoga yo'l qo'yadi. Yo'lda mashinasini haydab ketayotgan odam hushyor bo'lsa, alhamdulillah ishi yaxshi. Bir zum hushyorlikka ketdimi? Palokat. Ana shuning uchun banda doim hushyor turishni mana shu muroqaba degan orqali yuzaga chiqarish kerak. Allohni zikrini qilib yuribdi, har doim hushyor turibdi. Ana endi mana shunda qayerda bo'lsa ham Allohni zikr qilish imkonini topadi. Qayerda bo'lsa ham Allohni nima ko'rib turgandek unga ibodat qilishi yoki Alloh meni ko'rib turgandek degan yashashga muyassar bo'ladi.
mashhur Jabroil hadisi deb atalmış hadisda Jabroil alayhissalom oddiy bir odamni suratida kirib payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom sahobalarga ta'lim berib turganlarida to'g'ri yurib kelib ro'paralariga tizzalarini tizzasiga qo'yib o'tkazib turib 3 savol berganlar. İslamdan, imandan, ihsandan. O'shinda akhbirni anil ihsani. Menga ihson to'g'risida xabar bering. Devdiler. Rasul Akram aleyhissalatu vesselam aytdilar ki anta abudallaha ka annaka tarahu illam takun tarahu fa innahu yaraka. Sen Allah'a xuddi Alloh seni ko'rib turganingdek ibodat qilmoqing. Agar sen Allohni ko'rib turgandek darajaga yeta olmasang, u zot seni ko'rib turgandek ibodat qilmoqing dedilar. Ana mu'min inson shu holatda yurish kerak. Imkonini topsa, yuqori cho'qqiga chiqsa, Allohni o'zini ko'rib turgandek yashasin. Unaqa topa olmasa, Alloh meni ko'rib turibdi degan his bilan, tuyg'u bilan yashasin. Ana o'shanda xayr bo'ladi, baraka bo'ladi, yaxshilik bo'ladi. Ana shunda har qanday qalaqovurni ichida bo'lsa ham, butun dunyo uni o'rab, o'rtaga olib turib, baqirib tursa ham, Alloh bir zum esidan chiqmaydi. Chunki haligi maqomga erishdi u. Ana o'sha ni o'sha yuqoridagi, demak, Abduxoliq G'ijduvoniy rahmatullohi alayhining qoidalaridan birida xilvat dar anjuman deyiladi. Anjuman, ya'ni ki odamlarning anjumani juda ko'p to'plangan to'pni ichida Alloh bilan xoli qolish, xilvat. Xilvat degani o'zi xoli qolish degani. Aslida xilvatda bo'laman degan odam toqqa, g'orga kirib hech kimning ovozini ham eshitmay, suratini ham ko'rmay, o'sha yerda yolg'iz o'zi zikr qilib ibodat qilsa, o'shini xilvat deydi. Lekin musulmonchilik unaqa xilvatga chaqirmaydi. Ba'zi bir alohida odamlar shundan boshqaga imkoni yo'qlarga mayli. Lekin omma xalq bilan yashash kerak. Xalqni azorini eshitib yoki deb ko'rib, o'shalarga chidab muomala qilgan haligindan ko'ra afzalligi hadislarda kelgan. Demak, xalq bilan yashab turib, Allohni yodda tutishni, demak nima ekan? Xilvat dar arjuban. Anjumanda turib xilvat qilish. Haligi aytgandek, hamma yoqda g'alag'ovur odam bosib ketgan, hamma yoqda turibdi-yu, lekin u odam Allohni zikrini qilib turibdi. Haligi g'alag'ovur baqir chaqir tortdi sotdilar, unga zarracha ahamiyati yo'q. Bunga musulmonlar doim erishib kelgan narsa. Ulug'larimizdan birlari aytadilar, "Men falon yili haj qildim. Shu hajda 2 ajoyibotni ko'rdim" dedi. Bir odamni ko'rdim. Ka'bayi muazzamani halqasiga osilib, dod deb yig'lab ibodat qilyapti. Ko'zini yoshi yuzini yuvib ko'ksiga tushyapti. Lekin qalbi boshqa yoqda. Qalb boshqa yoqda. To'polonga kirgan. Tavoqni qilgan, nima qilib borib-borib oxiri halqaga ilinib olgan. Oltin halqasi bor Ka'bani. Osilib turibdi. Yig'layapti. Ko'zini yoshi yuzini yuvib ko'ksiga tushyapti, lekin qalbiga qarasam qalbi boshqa yoqda. Bozorda yuribdi, boshqa tarafda. Ikkinchi bir holat. Bir yosh yigitni ko'rdim. Xushqomat, baquvvat, chiroyli. Bozorning o'rtasida turib 50 mingga bozor qildi. 50 ming tangaga bozor qildi. Olyapti, qo'yyapti, lekin qalbida Allohdan boshqa hech narsa yo'q. Ana u 50 ming ham bir pul, olayotgan narsasining ham ahamiyati yo'q. Qalbi to'la Allohni zikri bo'lib turibdi, deydi. Ana mana shunaqa holatlar bo'lishi kerak. Albatta bu bir og'iz suhbat bilan 15-20 daqiqalik gap bilan yurib ketadigan narsa emas. Albatta bu degani hamma shu 100% shunaqa bo'ladi degani emas. Lekin shuni odamlar qilgan qissa bo'ladigan narsa. Hanzala nomli sahoba radhiyallohu anhu Rasul akram alayhisolatu vasallamning suhbatlarida o'tirdilar.
O zatdan hadisleri eşittiler, terbiye gördüler, takvaları hadden ziyade buldu. Hemma narsa közüge çırali körünledigen, yukarı derecedeki takvadar bir insan sıfatı da hanedanıge vardı. Oturup biraz çay içti, nan yedi, balları kirdi, ularla gepleşti. Yani hazır huzur buldu da, bir tanege halik sohbet ezge çöp, ben münafığıma çekilik. Resulullah'ın aldılarda otursam, bütün vücudum titrap, gözümden yaş gelip, takvam asmaka çıkıp, hiç neresi gözümge körünmeye kalırdı. Şimdi hiç nezap olmadı, maçıdan çıkıp uyumge geldim, biraz oturup hazır, bala çakamanı oynayıp, külüp, hazır huzur kılıyıp. Bu münafıklık olmasa ne mi oldu? Dedi de korkup getip, şart onundan durup, tezlep yani Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam tamam, ravana oldu. Yolda Hazreti Ebu Bekir uçradılar. Ha Hanzala ne mi yaptı dediler? Hanzala münafık oldu dedi. Ne mi yaptı? Halik'i yap. Resulullah aleyhissalatu vesselamın huzurunda otururduk. Takvamız asmanga çıkıyordu. Bütün vücudumuz titrap kalıyordu. Başka dünyanın hiç neresi hayalimizi kim yatıyordu. Her kança oturmasından az güne oturup barıp uyuda bir vakitte karasam ballarımına hazırlaşıp bu kulu oturup ben. Ben münafık bulmasam kim münafık buladı? Doğru etsem bizde hem şu gap var dediler. Kim Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın huzurlarına barıp haliki gapını yetişti. Şimdi Resulullah ne dediler? Hay, eğer sizler daimi ravişte, beni aldığımda oturgan halette bu gelseleriniz, farişteler gelip sizlerle kol uzatı soruşadı. Lekin buna kımaz. Bir saat undak, bir saat bundak dediler. Yani Hanzala münafıkmaz. Yakşı Müslüman, takvadar Müslüman, Allah'ını daim zikir kıladıkan Müslüman. O şu balası ben Hazır Hızıl Kıgan'da hem şeriat dairesi de tursun şu, Allah'ını zikir kıganı şu. Allah'ını unutup koysa, şeriatını korsatmasa ki tezkarı iş kısa, kiyinin ki halili halat buladı. Bana şu hakikatler, bugün, bulmakta, bundan keyin ham buladı. Biz bana şunlardan az az organı, az az hayatımızda tatbik kılıp varsak, inşallah hamması yakşı buladı, hayırlı buladı, barakatlı buladı. Hama tarafımızdan inşallah baraka kurşap algan buladı. Allah subhanahu wa ta'ala barçalarımızda özünü daimi ravişte zikir kılıp yuradıkan zakir bandalardan buluşunu, murakabanı yakşı amelge koyup, daima Allah Ta'ala'nı sezip yaşayışımız, Allah'ını bizi körüp durganını, bizi bilip durganını his kılıp yaşayışımız, zerrece gavlette bulmasını nasip eylesin. Ve sallallahu ta'ala ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bir rahmetike ya erhamer rahim.